Assalomu alaykum, hurmatli подписчик larim, do'stlar. Ko'pchilik "Siz Madinadasiz, qayerlarga boryapsiz?" dedi. Bilasizlar, Qubo masjidiga bordik. Birinchi yer yuzida ochilgan, qurilgan masjidga. Endi hozir qayerdamiz, tushuntirib yuboring. Biza Uhud maydonidamiz va kamonchilarni tepaligi deb aytiladi. Xo'p, bu joyda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kamonchilarni Uhud jangida aynan mana shu joyda joylashtirganlar. Yo'q, Mana odamlar mashalloh. hozir chiqib ko'rishyapti. To'g'rimizda Uhud tog'i va bu Uhud maydoni deyiladi. Uhud jangi aynan mana shu joylarda bo'lgan deb aytiladi Alloh manbalarda. deb yozib qo'yilgan joy qaysi dedi? Nari. Qani, ko'rsatib yuboring. Ha. Sizlar ko'rasizlarmi? Xullas, do'stlar, hammalaringga nasib qilsin, kelganday bo'linglar, ilohim, do'stlar. Mana Bilolxon do'stimiz, ha, oilam, ota-onam, akamiz. Xullas, do'stlar, ziyorat qilib, hammalaring nomlaringdan duolar qilib yuribmiz, do'stlar. Kuzatinglar. Mana Uhud tog'i.